Mamlakatimizda 2023-yilda qo'pol qonun buzilishi holatlari yuzasidan 8000 dan ortiq jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tekshirishlar va tergov davomida jami 2 trillion 600 milliard so'm zarar undirildi. Bu haqda Bosh prokuratura axborot xizmati rahbari Hayot Shamsuddinov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, prokuratura organlari tomonidan 2023-yilda mamlakatda qonun ustuvorligini ta'minlash maqsadida 160 mingga yaqin prokuror nazorati hujjatlari qo'llanildi. 394 ming nafar fuqaroning huquqlari tiklandi. Qonun talablarini buzgan 66 mingga yaqin shaxs intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortildi. Birgina yoqilg'i energiya resurslaridan oqilona foydalanish, noqonuniy ulanishlarni oldini olish borasida 53 mingga yaqin holatlar yuzasidan reyd tadbirlari o'tkazilib, natijasiga ko'ra 1037 ta jinoyat va 41500 ta ma'muriy ishlar qo'zg'atildi. Yetkazilgan zararning 581 milliard so'mi undirildi. Misol uchun Toshkent viloyatida yashovchi Rahimov chet el fuqarosi bilan birgalikda mining faoliyati bilan litsenziyasi shug'ullanib, elektr tarmog'iga noqonuniy ulanganliklari oqibatida davlat manfaatlariga jami 1 milliard 545 million so'm zarar yetkazishgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, aybdorlarga nisbatan jazo muqarrarligi ta'minlangan. O'rmon fondi yer uchastkalarini ijaraga berish bilan bog'liq nazorat tekshiruvlari o'tkazilishi natijasida 126 ta da'vo arizalari kiritilib, 24 ta jinoyat ishlari qo'zg'atildi. 1577 gektar noqonuniy egallangan yerlar o'rmon fondi hisobiga qaytarildi. Masalan, Toshkent viloyatidagi Darxon ilmiy tajriba stansiyasi yer maydonlarining o'rmon bilan qoplangan 30 gektarga yaqin qismi turli xo'jalik yurituvchi subyektlarga to'g'ridan-to'g'ri uzoq muddatli ijaraga berib yuborilishi rejalashtirilgan 31.9 milliard so'm va 1 million AQSh dollar hajmidagi investitsiya loyihalari amalga oshirilmaganligi hamda 267 tub daraxt turli yo'llar bilan nobud qilinib, tabiat olamiga jami 181 million so'mlik moddiy zarar yetkazilganligi holati yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishlari doirasida tergov harakatlari o'tkazilmoqda.